Bugungi kunda mamlakatimiz qishloq xo'jaligida 3.2 million gektar sug'oriladigan ekin maydonlarida oziq-ovqat mahsulotlari, iqtisodiyot tarmoqlari uchun zarur xom ashyo yetishtiriladi. Hisob-kitoblarga ko'ra, oxirgi 15 yilda ekin maydonlarining suv bilan ta'minlanish darajasi 3048 kub metrdan qariyb 159 kub metrga tushib qolgan. Boshqacha aytganda, ekinlarni sug'orish uchun suv 19 barobarga qisqargan. Suv resurslari tanqis bo'lib borayotgan sharoitda innovatsion texnologiyalar o'tish eng maqbul yechimdir. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtati ekin maydonlarining deyarli 50% suvni tejovchi texnologiyalar asosida sug'oriladi. Bu sabzavotlar hosildorligini 35%ga, uzum yetishtirishni 33%ga, meva hosilini 30%ga ko'payishini ta'minlagan. O'z vaqtida Ispaniya qishloq xo'jaligi ham suv ta'minotida muammoga duch keldi. Natijada ispan fermerlari bor e'tiborni sug'orish tizimini modernizatsiya qilishga qaratdi va mamlakatdagi qariyb 1.9 million gektar ekin maydonida suvni tejovchi texnologiyalar tatbiq etildi. Ma'lumot uchun Ispaniyada har yili o'rtacha 17 million tonna meva-sabzavot yetishtiriladi. Hindistonning Karnataka shtati ham mintaqaning eng qurg'oqchilik hududlaridan biri bo'lib, suvning taqchilligi qishloq xo'jaligida band bo'lgan millionlab aholining turmushiga o'z ta'sirini ko'rsatgan. Qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan, biroq suv resurslari cheklangan hududni qanday oyoqqa turg'izish mumkin? Hind hukumati barqaror sug'orish tizimini yo'lga qo'yish uchun innovatsion loyihaga qo'l urdi. Natijada Osiyodagi eng yirik tomchilatib sug'orish loyihasi vujudga keldi. Bu loyiha 22 qishloqdagi 7000 fermerga 11000 gektar ekin maydonini muammosiz sug'orish imkonini taqdim etdi. Davlatimiz rahbarining qishloq xo'jaligida yer va suv resurslaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni agrar tarmoqqa yangi texnologiyalarni joriy etish bilan ahamiyatli bo'ldi. Unga ko'ra, 2019-2022 yillarda mamlakatimiz bo'ylab 254 ming gektar maydonda suvni tejovchi texnologiyalar tatbiq etilishi belgilab qo'yildi. Jumladan, paxta 163 ming gektar, g'alla 56 ming gektar, bog' 23 ming gektar, boshqa ekinlar 12 ming gektardan iborat bo'ladi. Xususan tomchilatib sug'orish texnologiyasi larmi yerlarda uzumzorlarni tashkil etish imkonini beryapti. Misol uchun Jizzax viloyatining mana bunday suvsiz yaydoq dalasida bog' barpo etaman deyishsa, yaqin-yaqingacha hech kim ishonmas, shu paytga qadar bunday tavakkalchilikka biror fermerning yuragi ham dov bermasdi. Suvni tejovchi texnologiyalar tadbirkor Sog'dulla Qarshiboyevning ishonchini oshirib, uzum plantatsiyalarini tashkil etishga undadi. Shu tariqa u Yangobod tumanidagi Lalmi yer maydonida kattagina tokzor barpo etdi. Bu yerda salakam 5000 gektardan oshiq lalmikor maydon bor. Mana hozirgi ko'rganlaringizdek 500 gektardan 310 gektarga biz uzum ekkanmiz. Qora kishmish, oq kishmish, tayfi va qisman husayni. 300 gektar uzum ekilgan bo'lsa, 100 dan oshiq doimiy ishimiz bor. 100 dan oshiq. Ana endi 2021 yil biz 100% 300 gektardan hosil olishni boshlaymiz. Bizning endi eng asosiy qiladigan ishimiz 500 gektarni texnika bilan ta'minlash. Sug'orishda o'zining eng asosiy pozitsiyasini tanlagan bu tomchilatib sug'orish 4 milliarddan oshiqqa 211 gektarga kapillarni qilganmiz. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, juda ham effekti katta ekan. Ta'bir joiz bo'lsa, tomchilatib sug'orish tizimi tadbirkorning og'irini yengil qildi. Ochiq aytish kerak, shu kungacha suvsiz hududlarni sug'orish o'ziga yarasha mashaqqat talab etardi. Yangi texnologiya yordamida esa suv ta'minoti to'liq avtomatlashtirilgan. Tomchilatib sug'orish texnologiyalari o'rnatilgan, ko'rib turganingizdek, mana bu texnologiyamiz havuzdagi suvimizni tortib, tomchilatib toklarimizga yetkazib beradi. Buni afzallik tomonlari juda ham katta. Chunki bizga mana bu ko'rib turgan 1 tonnalik idishimizga dori solinadi. Yerga solaydigan bo'lsak, juda ham 10 barobar ko'p dori xarajat qilinadi. Lekin bu yerda undan juda ozgina dori bilan butun tokzorlarni dorilab chiqamiz. Mana bu havuzimiz 500 tonnalik havuzimiz 2 marta shu 500 tonnalik to'lg'izilgani 80 gektar yerimizni bemalol tomchilatib sug'orishga yetadi. Biz 80 gektar 4 bo'lak sug'oramiz. 4 soat bir bo'lagiga, yana 4 soatdan qo'yiladi. 16 soatda butun 80 gektar sug'orib olamiz. Oldingi davrda uni bir oylab sug'orardik, 10 barobar 10 barobar suv isrof bo'lardi.
Ta'kidlash kerak, ushbu texnologiyani joriy etish xarajatlari davlat tomonidan qoplanyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, 2019-yilda yangi tashkil etilgan tokzorlarda suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish uchun 66.7 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratish rejalashtirilgan. Ya'ni 1 gektar uzum plantatsiyasi uchun 8 million so'm miqdorida subsidiya taqdim etiladi. Samarqandlik tadbirkor O'ktam Xonnazarov ham sug'orishning yangi usuli yordamida Ishtixon tumanidagi suv chiqishi qiyin bo'lgan Ko'rlisoy dashtida 55 gektar maydonda sanoatbop tokzor tashkil etdi. Bu yerda umuman hech narsa o'smasdi. 2017-yildan boshlab tomchilatib sug'orish qildi birinchi 2 yilda. Undan keyin hozir o'zini sug'oryapmiz. Mana ko'rib turgan maydonlarimiz hosilimiz yetarlicha shu gektaridan 15-20 tonna hosilimiz turibdi hozir. Aslida tadbirkor Ko'rlisoy dashtida suv ta'minotining og'ir bo'lgani uchun tomchilatib sug'orish texnologiyasiga murojaat qilgandi, biroq yangi texnologiyadan foydalangach tizimga bo'lgan qiziqishi ortdi. Sababi oddiy, bu usul suvni o'g'itlarni tejash bilan birga hosildorlikni ham oshirgan. Suv o'zi tokni tomiriga yetib boradi, ko'proq ildizga yetib borgandan keyin bu nap olish yaxshi bo'ladi. Mana shu yilgi ekilgan ko'chatlarda turibsizlar, mana shu fevral-mart oylarida ekilgan ko'chatlar. Har birtasini novdasi 50-60 santimetrga yetib bordi. Shu 20-30 yilda bo'lmagan narsalar 2 yil ichida bo'lib ketganiga bu bizlarga turtki bo'ldi. Biz endi faqat mehnat qilishimiz kerak. Shu tariqa tadbirkor tomchilatib sug'orish tizimini kengaytirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratmoqda. Zero u 2020-yilda 50 gektar, 2021-yilda 100 gektar maydonda yangi sanoatbop uzumzorlar tashkil qilishni rejalashtirgan. Tajribalarga ko'ra, tomchilatib sug'orishning joriy etilishi uzum yetishtirishda 20-25%gacha suvni tejaydi. Uzum plantatsiyalarining suvga bo'lgan ehtiyoji to'liq qondirilganda esa hosildorlik 2 barobarga oshadi. Farg'ona shahri yaqinidagi adirliklarda uzum plantatsiyalari tashkil etgan Fergana France qo'shma korxonasi uchun ham tomchilatib sug'orish texnologiyasi ayni muddao bo'ldi. Yer maydonlarining 260 gektarida tomchilatib sug'orish tizimini joriy qildik. Mana ko'rib turganingizdek, asosiy yer maydonimiz faqat tomchilatib sug'orishdan iborat. Yana bir yangilik, endilikda meva mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarga ham tomchilatib sug'orish texnologiyalarini joriy etishga ketgan xarajatlarning bir qismi qoplab beriladi. Yana ham aniqroq aytganda, tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi joriy qilingan 1 gektar maydon uchun bir martalik 6 million so'mdan oshmaydigan subsidiya to'lanadi. Muxtasar aytganda, O'zbekiston irrigatsiya tizimida ham innovatsion usullar jadallik bilan tatbiq etilmoqda. Eng muhimi, bu davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanyapti. Umid qilamizki, qishloq xo'jaligida mehnat qilayotgan fermeru dehqonlar tashabbus ko'rsatib, yangi texnologiyalar yordamida muvaffaqiyatga erishadi.